Assalamu alaykum aziz qarindoshlar. Men Amerikada yashaydigan Erkin Sidiq. Bugun 2021-yili 12 ayning 17-kuni juma 2 haftada bir qatim chiqadigan video programmasiga chiqishim. Bu hafta xabar bek ko'p. Ashtaq bo'lsa-mu, men imkon bor qisqaroq so'zlab vaqtni uzatmaslikka tirishaman. Bu haftadagi birinchi cho'ng xabar 9 dekabr kuni Uyg'ur suhbati 3 qatim yapılgan ispatlash yig'inlaridan keyin shu asosda bir rasmiy qaror oldi. Qaror elib Xitoyni Uyg'urlarga irqiy qirg'inchilik yurgizdi, insoniyat ustidan jinoyat o'tkazdi va og'ir tan jazolarni yapadi degan bir qarorni oldi. Bu qaror butun dunyoni tavratdi desakmi bo'ladi. Uyg'urlar uchun bir cho'ng ish bo'ldi bu. Shundan keyin dunyodagi asosliq medialarning hammasi bu ishni qaror qildi. Cho'ng medialarning hammasi. Anlasam hozir Birlashgan Davlatlar Tashkilotimi bir deklaratsiya tayyorlab o'tgan. Xitoyniki kishilik huquqini dafsana qilish ahvoli haqida. Ma qarori chiqqandan keyin u deklaratsiyaniki mazmundimi ba'zi o'zgarishlarni yasab o'tibdi, hozir qilib o'tibdi. Mashina masajdirish uchun. Ishqilib bu bir cho'ng yaxshi ish bo'ldi Uyg'urlarniki yaqinqi tarixidagi. Endi albatta Uyg'urlarniki qirg'inchilik uchirganligi yaxshi emas. Uni hammamiz bilamiz. Ammo o'zimizniki shu ovozni dunyoga anglatish, dunyoga e'tirof qildirish, shu orqali dunyodagi Xitoy ustidan bir jazo qo'llanishni qo'lga keltirish jihatda bu ilingan intayin unumli bir cho'ng qadam endi. Biz shu nuqtadan xushal bo'lamiz. Beşimizga kelgan fojiadan emas. Bunu bir eskartib qo'yay. Bu vaqtda qarindoshlar bekchiq gaplarni, xabarlarni angladi boshqa yerdan. Ashta bu boshqa men ko'p to'xtala olmayman. Ikkinchi cho'ng xabar 14-yilda Amerikaniki Kengash palatasi va palatasidan Uyg'ur majburiy emgak maslahatlarining oldini olish qonuniy loyihasi tasdiqlandi. Bu naiti ko'p sondagi asosiyatini %100 degandek ashta ovoz bilan tasdiqlandi. Agar Prezident Biden buni imzo qo'ysa, bu rasmiy qonun bo'ladi. Buniki ahamiyati intayin cho'ng. Dastlabda bu ikki qonun loyihasi bo'lib mong'an. Uning birisi 317-nomerlik, yana birisi 1155-nomerlik. Bu ikki qaror loyihasini yaqinda Ovam palatasi naiti yuqori ovoz bilan tasdiqlagandi. Meniki tushunishimcha bular keyin Kengash palatasi bilan maslahatlashib, ikkisini birlashtirib ashta qildi. Aslida ikki qonunti, buning birisi majburiy emgak, yana birisi Uyg'urlarniki irqiy qirg'inchiligi, Uyg'urlar duch kelgan irqiy qirg'inchilik haqidagi qonun loyihasi. Bu ikkisini birlashtirib bir qonun loyihasi qilib buni tasdiqladi. Bumi endi biz uchun bir cho'ng ish. Buniki ahamiyati nada deganda, men sizlarga yaqindan deb keldim. Uyg'ur Project Fondi Sharqiy Turkistondagi Xitoylar qurgan majburiy emgak zavodlariniki tafsil uchurlarini tizib chiqqan yaqinda. Bu tizimlikda 1400dan, 14 mingdan ko'p shirkat bor. 14 mingdan ko'p shirkat, har bir shirkat 100 ming odamni qul ishchi qildi degan taqdirdami 1,400,000 ko'p odam qul ishchi degan gap endi. Amaliyotda u zavoddagi ishchilarniki soni bundan jiq ko'p. Uyg'urlarning necha millioni hozir Xitoylarning shu majburiy emgak zavodlarida ishlayotdi. Yolg'iz Sharq Turkistonda emas, Xitoyniki boshqa o'lkalarda, Xitoy o'lkalarida jiq bunda ahvollar hozir bunaqa qilinayotganlar. Ashta bu boshqa bu qonun loyihasi rasmiy yo'lga qo'yilgandan keyin Xitoyniki majburiy emgak bilan yasagan mahsulotlarini Amerika cheklasa, Xitoy bu mollarini sotishda qiynaladi. Qiynalgandan keyin nurg'un zavodlari taqilishga majbur bo'ladi. Taqalganda majburiy emgak qilib qul ishchi qilib ishlatayotgan Uyg'urlarni qo'yitish to'g'ri keladi yoki boshqalashtirish to'g'ri keladi. Shunga bu ishlarniki konkret oqibatidan yana qanday narsalar kelib chiqadi. Masalan, u Uyg'urlarni majburiy emgak zavodlaridan bo'shatib etsa, Uyg'urlarniki yana Jambeqishniki boshqa iqtisodiy vasitasi bormi yo'q degan bir qismi qorong'u ahvollar bor edi. Ashtaqdimi ish bo'lmasa bir qism necha million Uyg'ur qulluqdan qutulishi mumkin. Uning oqisida qanday taqdir salab turadi bilmaymiz, lekin qulluqdan qutulishi mumkin. Ashta bu boshqa bu qonun loyihasiniki ahamiyati zo'r bu jihatda. Üçüncü çoğun xəbər, ehtimal İslam aldınlar.
Muşu ishki qulaplamkin Dünya Uyghur Qurultayı Xitoy hukumati ustidan Argenta sudiga arz qilish bir ishini boshladi. Bu vaqtda Kanadadagi do'stimiz Mehmet To'xti WhatsApp'larda bir qism tushunchalarni berdi. Uniki mazmuni nima desanglar, dunyodagi boshqa ellarniki hukumatlari o'zidan boshqa bir hukumatning ustidan qilingan arzni qabul qilmaydi. Devletler beraber bu cihette. Aslında bu başka bir devlet, yani bir devletninki üstüden kılınan arznamını kabul kılmaydı. Lakin fakat işkili devlet, İspanya ile Argentina, işkili devletninki kanunda baş devlet hakimiyet üstüden az kısmı bulundu deyilgan madde varken. Aslında bu başka Dünya Uyghur Qurultayı bu cihette izlenigili bir yıl boğanken, bir yıl izlenip anadakin bu qıtım Uyghur sotining işlerini becirgen advokatlar gruppasi bilan maslahatlashib bir arznoma tayyorlab buni Argentadagi davlatlik mamlakatlik sotqa cho'ng oliy sotqa yo'llabdi buni. Hozir bu sot yo'llabdi, andiki bu arznamani qabul qilibdi Argentina soti. Hozirgi ahvol shundoq. Bu vaqtda ehtimol bundan Mehmet To'xti do'stimizdan yeni tafsili uchur anglaysizlar. Anda bu yerdeki mühim bir narsalar nima desa, hozir endi boshqa davlatlarning ustidan arznamani qabul qilgan ikkili davlat varken, ehtimol maishdan keyin dunyodagi boshqa davlatlarmi ishda qilishga boshlashi mumkin. Bir qism davlatlar, boshqa davlatlarniki ustidan qilingan arznamani qabul qilgan bir moddani kirgizib o'zining qonuniga, shu orqali Xitoy ustidan arz qilib bo'lgan qilishi mumkin. Shunga buniki bir cho'ng ahamiyati mushjihatda. Bu haftaki 4. xabar 9 dekabr günü Amerika'da demokratçılar uçuruşu degandek bir yığın oldu. Bunu Amerika prezidenti Biden qilgan. Bununla 110 devletin teklif etken ularımız kaptı. Bunun içinde Beijing, Rusiyalar yok. Tayvan var. Ben bu vaqtda burunsizlarga bir qism tushunchalarni bergan. Bu yig'inni muvaffaqiyat bo'ldi deydi arjihatdan. İşimiz Xitoyga bir cho'ng zarba bo'ldi yana. Endi ba'zi o'ylagandek bo'lmagan ishlarmi bor. Xabarlarda bor. Bu masala yana bir xabardi. Hozir 8 davlat klarjili Beijingda o'tkazilgan qishliq olimpikni boykot qilishni qaror qildi. Bunun ichida birinchisi de Litviya, anadaki Amerika, Angliya, Avustraliya, Kanada degandek. Mana oldu 8 davlat hozir. Yaponiya devlet rehberlerini öğretmeyimiz ama olimpik musobaqasiniki boshliqni öğretimiz degandek gapni qilib turyapti. Shunga u to'liq diplomatik boykot qilishga kirmaydi endi. Ish qilib 8 o'tayotgan. Endi bu ishlarga kishilar ancha diqqat qilmaydi. Nurg'un kishilar mana 8 davlatniki Beijingdagi olimpik musobaqasini boykot qilganligidan xush bo'lyapti. Albatta men xush bo'lmayman bunga. Lekin biz ba'zi bir tarixiy ahvollarga qarab baksak, bu neticeni pek çok netice değil olmaydı. Mesela 1980 yılı Amerika dünyadaki devletlerini Rusya'da ötkazılgan olimpik musobaqasini boykot qilishga chaqirgan. 1980 yılı. O çağda 65 devlet ovoz qo'shgan. 65 devlet Rusya'daki olimpik musobaqasini boykot qilgan. Maqatim aran 8. Bunun da nayte çoğun özgürlüklerini kurulalayımız. Bulup mu dünyaniki şu insanperverlik, hakkaniyet cihetiki meydani cihette, prinsipi cihette qanchalik zor çekiniş boğalıqını his qılalayımız. Şahsen ben aşağıda qarayman. Ben şunu yakında İngilizce sözüge vaxtlarımda dünya hazır bir qarangı devirge qadam qoydu devatımen. Muşta ahvalat tüpeyledim. Burunki nurg'ishlar o'zgarib ketdi. 40 yildagi BDT qurilib, NATO qurilib, dunyodagi diktatorlarga taqobil turishdagi ahvollar o'zgarib ketdi. Mana shu bir olimpik musobaqasini boykot qilishga kelgan chog'dami, moslashtirma intayin cho'ng. 65 davlat bilan 8 davlat. Buning o'tirish farqi pek cho'ng. Ashta bo'g'ashqa garchi 8 davlatniki boykot qilganligi bir yaxshi ish bo'lsa-mu, umumiy aytgan chog'da buni bek cho'ng g'alaba degil olmaydi. Buningdan Amerikaning dunyodagi yetakchilik o'rnining qaysi darajada tuvallanganligini ko'rib bo'ladi. Bo'libmi hozir Yevropa birligimi buni to'liq ovoz qo'shib bo'lamidi? Meniki egallagan ahvollarimga qaragan chog'da
Avrupa Birliği biz Amerika'nınki dini bir çıkmayımız, öz aldığımızı kılımız da. Mesela Olimpik'a devlet rehberlerini mağdumlasak mı, biz onu Xitay'nınki Uygurlar qaratqan irqiy qirg'inchilik bilan bağlamaymiz degandek paralarni anladım ben. Ahirida qanday bo'lib chiqadi qilolmaydi. Chiqib hozirga qadar chiqqan natija shundaqroq. Anlakin bu haftadaki 5. cho'ng xabar 5 dekabr kuni Dünya Uyghur Qurultayıniki raisi ve başka bir qancha rahbarlar Ömer Qanat, Zübeyre Washington DC'da Uyghur cemaatinden görüşüp ularning savollariga javob berdi. Bu bir sirlashish, o'zaro tushuncha hosil qilish yig'ini bo'lgan. Bu yig'inning natijasi men burun faraz qilgandan ko'p yaxshi bo'ldi. Nihoyatda xush bo'ldim. Men izchil turda mushtaq uchrashib o'zaro tushuncha hosil qilib masala qilishni tashabbus qilib kelyapman. Nada so'zlasam yoki ish qilgan vaqtlarimda mana shundoq buni davomli qilishda qilaman. Bo'libmi Uyg'urlar o'z ichidagi ahvollarni engil sezib xalqaro sahnaga chiqib o'zimizni rasvo qilmasligimiz kerak. Bu intan cho'ng xatolik. Buni bahona bilan men yana bir deb qo'yayapman. Endi Xitoyning ichidagi Xitoy davlatidagi ba'zi xabarlarga o'taman. 6 mazmun. Hozir Xi Jinping 4 jihatdan cho'ng krizisga duch keldi. Uning birisi siyosiy krizis. Ehtimal anlayotgansizlar hozir Xitoy ichida huquq kurashi intayin kaskin bo'lyotidi. Yaqinqi ahvollarda Xi Jinping kelayotgan 20 qurultayda o'ziniki davomli huquqini talab qilish imkoniyati bormi yo'qmi? Bunga bir savol belgisi qo'yildi hozir. Birinchisi siyosiy krizis, ikkinchisi iqtisodiy krizis. Iqtisodiy krizis jihatda bundan keyin ehtimol Uyg'ur axborot markazida tafsilroq analiz anglaysizlar. Yaqinqi 10-20 yilning mobaynida Xitoydagi har darajalik yerlik hukumatlar asosan yer setib janibi qilib mongan. Yer setib deganda yerni o'z oldiganlarga setib degandek. Shunga Xitoyniki nurg'un mablag'i uylarga kirib ketdi. Odam turmaydigan quruq uylarga. Hozir endi bu uylar setilmagandan keyin yer setishmi nihoyatda cho'ng qiyinchilik duch kelib, hozir yerini sotaman desimi oldiga odam yo'q bir holat shakllandi. Aşın bilan Xitoy krizisi intan cho'ng nimaga to'sqinlikka duch keldi. Anikin abatman degan majburiy emgak qonunlari bular yo'l qo'yilsa, Xitoyniki eksport ishlari nihoyatda zo'r darajada tuvallaydi. Aştaq bo'lganda Xitoy iqtisodiy jihatdan nihoyatda ojizlab menishi mumkin bundan keyin. Shunga bir cho'ng iqtisodiy krizis bor. Uchinchisi tashqi munosabat krizisi. Xabarlarda bo'lgandek, hozir dunyoniki Xitoyni ayblishi intayin bir yuqori pallaga ko'tarildi. Biz burun bir qism gaplarni desak, hech kim parvo qilmaydi. Hozir karamat parvo qiladigan bo'ldi. Ishindigan bo'ldi. Xitoyniki shu yolg'onchilik, saqtipazlik, hiylagarlik siyosatlariga xalqaro qo'llangan va o'zining davlatniki millatlarga qo'llangan bu narsaga dunyo nihoyatda ishindigan bo'ldi. Bunu hemimiz ko'p turyapmiz. 4. cho'ng krizis hozir Xitoy dunyodan yuqori texnologiyalarni akirish jihatda nihoyatda cho'ng to'sqinlikka duch keldi. Tunugun bir kun qancha kun ichida Amerika yana 24 tak Xitoy shirkatlarini qora tizimga kirgizdi. Ularga texnologiya bermaymiz deb. Undan boshqa ishlarmi bor. Bu tashqi munosabatga krizis jihatda bu hozir Sharq Turkistonda huquq tutgan ikki rais va bir rais bir muavin rais Uyg'ur. Bu ikkisini jazoladi hozir. Ularni qora tizimga kirgizdi. Mana ishlar bo'lyotdi. Qisqasi Xitoy shu 4 jihatda cho'ng krizisga duch keldi. Xi Jinping Xitoyniki hokimiyatini tutib tura olamdi yo'q. Bu masalada hozir cho'ng gumon bor, cho'ng tavrash bor. Burun nihoyatda kuchli bu jihatda, hozir bu jihatda tavrash bor. Qanday bo'ladi kelarchilikqa endi texnik ko'p ishlarni ko'ramiz. Ondan keyin xabarlarda bor, yaqinda Xitoylar 3-qatimliq tarixiy qaror degan bir narsa oldi. Bu qarorda Xi Jinping o'zini Mao Zedong bilan o'xshash o'ringa chiqarmoqchi bo'lgan. Buni qilolmadi. Nurg'un jihatda u yaqinga kelmadi. Yaqinda yana shu bir qancha kun ichida nihoyatda cho'ng voqealar bo'lyapti Xitoyniki. Xitoy davlati ichida. Bu voqealarni Xitoyniki xalq gazetida chiqqan ikki cho'ng maqoladan ko'rish mumkin. Uning birinchisi
Şu 12 ayındaki bir uyatı olsa 12 çılağı deyman. Xitay'niki Xalq gazetiniki tadqiqot qismiga bir maqola chiqqan. Bu maqolaniki temisi islohot va ishni echvetish Xitoy hokimiyatining bir cho'ng uyg'onishi deb olgan buni. Aşağıda ağam bir maqola. Buningda Deng Xiaopingni nihoyatda yuqori ko'kka ko'tarib, andan keyin Deng Xiaopingni ko'kka ko'tarib, Jiang Zemin bilan Hu Jintau'ni ancha-muncha tilga olib, Xi Jinpingni bir qatam tilga olmagan. Maqola bak uzun, 6000 xat kitap anladım men. Aşağıda bir ish bo'ldi. Buningda meni esimda qilishicha Deng Xiaopingni 7 qatam tilga olibdi, Mao Zedongni 2 qatam tilga olibdi. Jiang Zemin Hu Jintau'ni bir qatam tilga olibdi. Xi Jinpingni bir qatam tilga olmabdi bu maqolada. Endi bunda maqolalarniki Xalq gazetining aşağıda bir muhim sahifasida e'lon qilinishi nihoyatda nurga dadam tushdi. Bu ish bo'lgandan keyin tunogimi bir kun Xitoyniki yana bir maqola chiqdi. Bu Xalq gazetiga o'xshash sahifaga. Bu qatimqi maqolada partiya rahbarligi ching turish Xitoy uchun nihoyatda muhim degan bir temada partiya rahbarligi ching turishni tashabbus qilgan bir maqola. Partiya rahbarligida ching turish degan bu Xi Jinpingni ko'tarib chiqqan narsasi, bu da Xi Jinpingniki bayroqlar nazariyasi deb qaraydi, amaliyotda bu bir cho'ng nazariya emas. Bu qatimqi maqolada Xi Jinping 7 qatim tilga olinibdi, Mao Zedong 2 qatim tilga olinibdi, Deng Xiaoping, Jiang Zemin, Hu Jintau'lar bir qatim tilga olinmabdi. Bu intayin bir ajoyib bir o'yin, kichik bolaning o'yiniga o'xshagan o'yin bir tarafdan, yana bir tarafdan Xitoyning ichidagi davlat hokimiyati ichidagi huquq ko'rishidagi qaysi darajadagi bag'aligini ko'rsatib turdi. Ma ishlar hozir Xitoy dunyosida nihoyatda cho'ng g'ulg'ul bo'layotgan temalar. Shuni istaktlab qo'ydim. Endi Xi Jinping tushib ketsa nima bo'ladi degan savol bor bu yerda. Xi Jinping tushib ketsa Uyg'urlarning ahvolida o'zgarish bo'lamdi, bo'lmamdi degan. Bak cho'ng o'zgarish bo'lmasligi mumkin, meniki farzimcha, lekin bir qism o'zgarishlar bo'ladi. Nima deganda hozir dunyoniki Xitoyga qaratayotgan besimi intayin kuchayib ketdi. Bu yolg'iz Uyg'ur masalasi emas, Xitoy virusiniki masalasi mana shunday. Tunugundan boshlab hozir bir yangi murojaatnoma o'tirib chiqdi. Buni chet elliklar chiqaribdi. Xi Jinpingni va Xitoy hokimiyatini mana Xitoy virusi munosabati bilan jazolash to'g'riliq. Uningga imzo qo'yayotganlar tez ko'payib turibdi. Mana shu ishlar o'tirib chiqyapti. Hozir tunugundan boshlab Xitoy virusiniki yangidan bir turi o'tirib chiqdi. Bu burun chiqqanlar jam 3 xildak. Ma 4-inchisi ekan. Buniki odam o'ldirish nimasi kuchi burunqidan mumkin bak kuchliq. Angliya nüfusuniki yarimi mush kasal bilan giribtor bo'lish mumkin degandek farazlar har qilindi tunugun. Ashta boshqa bu ishlarniki eg'ilishga erishib dunyoniki Xitoyga bo'lgan norozilik kuchayib mangadi. Ehtimal Xi Jinping va Xitoy hokimiyatini jazoga tortadigan ishlarmi texnik kuchayib menish mumkin. Mana shu ishlar bo'lyotdi. 7-ci cho'ng xabar, bu yaqinda bir ish pash bo'ldi. Almış şirketiniki boshlig'i oldingi necha yil ichida Xitoyga ko'p qatim berib, yili esimni qolmabdi, 5 yilning oldida. Xitoyga bir yil ichida 3 qatimdak berib, Xitoylarga bir maxfiy va'da qilgan ekan. 275 milliard dollar pulni Xitoyga mablag' soldigan 5 yilning ichida. Bu ish yaqinda pash bo'ldi. O'ylab baxsanglar 275 milliard dollar degan gap, bu aytib cho'ng pul bu. Bunun ichida Xitoyning xodimlarini shu nurg'un yuqori texnologiya ishlarida tarbiyalash degan moddalarmi bor ekan. Bu ish yaqinda pash bo'ldi. Endi nima uchun dunyo mushtaq bo'lib ketadi? Xalqaro chiqayotgan gap ko'p emas. Endi Xitoy ziyolilariniki deyotgani Xitoyniki tarixdan buyon qo'llanayotgan bir qancha intayin qabih vositlar bor. Chet elliklarni qo'lga tushirish jihatda o'zining odamlariga ishlatadi buni. Uni birinchisi pul, ikkinchisi ayollarni tiqib berib, uchinchisi hozir endi buningga odamlarniki
organlarını almashtirish bu narsani qo'shdi bular. Bu chet ellik ashtaq donliq shaxslarga mushtaq narsalarni berish orqali ularni videoga olib, ularni isbot qilib saqlab olib, shu orqali ularni nim desa shu ishga solingan holatga kelib qo'yadi degan gap xalq Xitoy ziyonlanishida xili ko'p bo'lma gap. G'arblarga ancha chiqmaydi. Endi ba'zi odamlarning, masalan, Apple olma shirkatiniki raisidek mushundaq odamlarniki qandoq bo'lib bundoq bir holatga kelib qoladi. Boshqa sabablar orqali buni tushunish bek tasandi. Hatta boshqa ma'noda tilga qilmay men buni ya andaq ya mandaq deyolmayman. Lekin Xitoy analizlashida mushtaq paranlar bor. Ondan keyin yaqinda Xitoylar dunyosidagi yana bir cho'ng xabar, yaqinda Shanxaydagi bir 1000 dan ko'p uyuva pashixona pash bo'ldi. Bu pashixona aslida Jiang Zemin Xitoyning rahbari vaqtida qurilgan ekan, bir shaxsiy qurgan ekan buni. Qurib keyin uni Jiang Zeminning odamlari o'tkazib olgan ekan. Ashada 2000-yillari bu pashixonaniki ishlayotganiga hozir 20 yildan eshibdi. Buni da endi pash qilib Xitoyda 13 tak nayeti tuvan darajalik rahbarlarni tutibdi 13 tak. Lekin bu pashixona amaliyotda Xitoyniki cho'ng-cho'ng rahbarlarining hammasi bordigan ekan. Yaqinda bu ish bek cho'ng xabar bo'lib ketdi. Men mana shu to'g'rida ko'p to'xtalmayman, vaqtim yo'q. Mani dapluqga qizsangiz izlab baqsangiz bo'ladi. Bu to'liq videolarmi bor. Aşağıdaki şu binasının videoları degandek. Endi üçüncü çoğun mazmun qo'ytay, NASA to'g'riliq yaqinda bir necha xabarlar bo'ldi. Buni qisqacha deb o'tkaman. 5 dekabr kuni NASA'niki lazer nuri orqali xabarlashish bir punktini osmonga chiqarish bir raketasi osmonga chiqdi. 5-sila bizni shuni naq maydondan ko'ringlar deb taklif qilibdikan. Meniki hozir undan narsalarga vaqtim yo'q. Ko'ramadim, ammo NASA'ning ichida bu bir cho'ng xabar bo'ldi, 5-sila bu ish bo'ldi. Ondan keyin 9-sila X nuri orqali koinotdan kelgan to'lqinlarni o'lchaydigan bir olam ushqiri osmonga chiqarildi. Bu olam ushqiriniki tekshiradigan narsa shu qora o'nkirdan kelgan nurlarni tekshirish orqali qora o'nkir va neytron yulduzidan kelgan nurlarni tekshirish orqali shu jihatdagi insonlarniki bilimini oshirish. Buni maqsad qilgan narsa bu 9-sila qo'yib berildi. Buni bizni taklif qilgan men uni ko'rmadim. Ondan keyin yana bir cho'ng xabar, bu daqiqa aslında shu 2 kun oldida chiqdi bu xabar. NASA'niki quyoshni tekshirayotgan bir olam ushqiri quyoshning atmosferasiga kirdi 3 qatim. Bu bir nayte cho'ng ish. NASA bu ishni qilamiz deb bu jihatda tirishayotgani xili bo'lgan. Kechiringlar. Bu burumda bo'lib boqmagandi. Bu orliqda biroz chata chiqib qilib qaytadan boshladim. Men bu videoni YouTube'ga qo'ygan vaqtimda ikkisini ulab bir video qilib chiqaraman. Facebook'da ishga pach bo'lib qolgan bo'ldi. Shunga kechiringlar. Nima ish bo'ldi, uxlamay qoldim. Ben 11. mazmunda sizga aytib, NASA'niki bir olam ushqiri quyoshniki atmosferasiga kirdi yaqinda 3 qatim kirib 3 qatim chiqdi. Quyoshniki diametri 1.400.000 kilometrga yaqin. 1.400.000 kilometrga yaqin. Mavi olam ushqiri quyoshniki markazidan hisoblagan chog'da 13 million kilometrga yaqin yerga bordi. Quyoshniki atmosferasiniki chegisi ashar ekan. 3 qatim kirib 3 qatim chiqibdi. Bu ishlar bek qiyin, buni ashni qilish bek qiyin, xabaringlarda bor. Quyosh bek issiq. NASA'niki olam ushqiri 2500 gradus ichilik bardosh qila oladi ekan. 2500 gradus ichilik. Xabaringlarda bor 100 gradusda suv qaynaydi. 2500 gradus degan endi bek yuqori temperatura. Ashaga bordi. NASA'niki shu quyosh sistemasini tekshirib bu jihatdagi insonlarniki bilimini to'liqlash jihati qilgan ishlari ko'p.
Men hozir shu sohada 3 turni ishlayapman, sizlarga xabaringlarda bor. Quyoshni tekshirishim shularniki birisi endi. Quyoshninki yuzida davomli nurun o'zgarishlar bo'lib turadi. Mushu tekshirishlar orqali quyoshga bo'lgan tushunchani oshirish asosiy maqsad shu. Bu jihatda keyincha yangiliklar bayqalsa, men sizlarga deb beraman. Mana olam ishqirning ismi Parker Solar Probe deydi ekan. Parker quyosh tekshiruvchisi degandek bir ma'nosi bor ekan. 12-chi cho'ng xabar, yaqinda biroz xabar topdinglar. Mana shu nima Uyg'ur sotiniki natijasi chiqqandan keyin meni bir qancha yala men bilan suhbat o'tkazdi. Buning ichidagi cho'ngroq sizlarningki manlar bildigan Angliyaniki BBC shirkati uning bilan suhbat bo'ldi. Andan keyin Amerikada bir CARE deb ataladigan bir musulmonlar tashkiloti bor. Uniki Florida sho'basi bilan bir suhbat o'tkazdim. Undan keyin yana bir butun dunyodagi musulmonlarning bir cho'ng supsi bor. Buniki konkretnasini demayman hozir. Videosini taqatmadi. Bu supuga xalqaroda ta'sir ko'rsatayotgan islom o'limalarining hammasi chiqib turdi pat-pat. Sizlar bildigan Yasir Qozi deymiz, Noman Alixon degandek boshqa nurg'un ismlar bor. Ularni turbada kirsanglar, ko'rsanglar. Islom dunyosidagi, islom sohasidagi dunyoga eng tanilgan o'limalarning hammasi chiqib so'zlagan. Ular meni taklif qildi. Meni qandaqdir diniy o'lima, islom o'limasi, Uyg'ur o'limasi degan bundaq mazmunda emas. Undaq narsada chaqirmadi. Meni Uyg'ur Project fondiniki raisi degan sayt bilan chaqirdi. Buni bir eskartib qo'yay. Qolgan ikkisi ham shundaq. Yaqinda bo'layotgan ahvollar, andan keyin zodi Uyg'urlarning beshikka kelgan kun zodi nima degan savolga javob berish uchun chaqirtgan meni. Buniki unumi nayti yaxshi bo'ldi. BBC'niki videosi to'rbatiga chiqdimi uqmadim, topolmadim izlab. O'zim mana shu televizorning ekranidagini telefonim orqali video qilib olib, o'zimniki YouTube kanaliga chiqarib qo'ygandim. Meniki kanalimda, andiki Facebookda ko'rganlar hozir 2500 dan oshdi. Andan keyin mana CARE degan musulmon tashkiloti bilan o'tkazgan suhbat bu hozir 2200 qatimdan ko'proq odam 2200 dan ko'proq odam ko'ribdi. Men ma programmada musulmonlar dunyosi va Türk dunyosi qarta o'zimniki maydonini ifodaladim. Buni ko'rgan qarindoshlar uqdi men deganligimni. Agar inglizcha bilsanglar anglab baqsanglar bo'ladi. Biz mushkaplarni deb turishimiz kerak. Agar islom dunyosi bilan Türk dunyosi Xitoyga qarshi qo'zg'algan bo'lsa, bizningki ishimizniki hal bo'lishini aytib tizishatdi. Bular jim turib olganligi uchun yoki Uyg'urlarni setib qashlayotganligi uchun bizim işlerimiz akmabatıdır. Hazır bizge yerden kuvvetkallar asasen Hristiyan dünyası, Yahudi dünyası muşak vatıdır. Lakin Müslümanlar, Türkler cemiyeti vatıdır. Şu an ben bu doğru biraz yakıldım. Yeni bir programdaki sohbet tarqalı vaxtıda mesela yani düşünce bir ben bu vaxtıda. Abaytın mı dep ötkünümdek hazır hem de Uygur Sotan'daki hükümetinkin Uyg'ur qirg'inchiligiini dunyo e'tirof qilishga boshladi. Hozir endi Uyg'ur qirg'inchiligi degan gapni matbuotlarda nayta ko'p ko'radigan bo'ldik. Men Twitterga 2018-2019 yılında 8. ayda kirgan nurg'un narsalarni chiqarib keldim. Lekin yaqinda men chiqarayotgan narsalarniki tarqalishi burunqidan ko'p yaxshi bo'lyotdi. Şu Uyghur sotluk işlerinden keyin. Yaqinda bir videoni chiqargan, buni menga necha odam o'tibdikan. Uningda şu bir lagerda nurg'un odamdan tizib qo'yib, anikin bir qismini ismini chaqirib chiqarib, uni kaltak bilan urib, ultramodak darajada urib, undan ularni akitib yana bir turkning ismini chaqirib urib degandek. Buni chiqarib qo'ygandim, buni chiqarsam burun men bilan suhbat o'tkazgan avstraliyalik bir kishi va CJ Verleman degan kishi, u kishi meniki videomni taqatqanda u meniki Twitter hisobimda 18 mingdan ko'p odam ko'ribdi. 394 odam qayta taqitibdi. Verlemanniki Twitterda bo'lsa, bugun qarab baksam 63.400 odam ko'ribdi. Uni taqatqanlar, qayta taqatqanlar 1700 ga beribdi.
Мұшындақ көп тақалды bu нәрселер. Бұрын бұндақ болмайды. Шоңа hazır endi. Мұшыныңдың mu dünyaniki Uyghur qırğınçılığını ne kadar itiraf qılatqanlığını, andakin biz degan narsalarga qanchalik qiziqayotganligini, ishonayotganligini ko'rib olg'ili bo'ladi. Bu videodan keyin Xitoyniki mang bo'lgan hujumi boshqacha ko'payib ketdi, kuchayib ketdi. Hozir har kunda nurg'un o'xshamagan shaklda hujum qilyotidi. Men Xitoyning hujumi to'g'risida bir tema boshlab olgan Twitterda. Ashta bu boshqa Xitoyniki o'xshamagan hujumlari bo'lib qolsa, shu temani ostiga chiqarib qo'yaman. Bu kishilarniki Xitoyniki to'g'rida qandaq boshqa hujum qilganligini tadqiq qilganlar uchun bir material bo'lib qolyotidi. Aniki yaqinda AQQdan Xitoyniki maxsus shu xalqaroniki fikrini o'zgartirish jihatda yolg'onchilik, aldamchilik, ilmikirlik qilib tashviqot olib boradigan narsani pash qiladigan nihoyatda muhim dokladlardan nechasi o'tirib chiqdi hozir. Men uning olimlarini shu timni ostiga qo'yyapman. Ashta bu boshqa men taqabul turyapman. Anda nurg'unlarni o'chirib o'taman men. Men hujum qilganlarni tekshirib baksam, ularniki egishtirgan adami 3-4 adamga egishayotgan o'ziniki egishuvchilardan birisi yo'q. 0. Egishuvchi savollar ko'p. Buni qarablamkin, buniki yangidan ilingan hisob ekanligini bilgili bo'ladi yoki buni mashina, kompyuter vujudga keltirgan hisoblarda. Ashta bu boshqa bularning hammasini uturliq qart tizimi kirgizib menyotaman. Ondan keyin yaqinda bakrak nima xalqaroniki diqqatni qo'zg'agan yana bir rasm nimadagi Shvetsiyadagi Abdulla Köker inimiz bir qarindishimizniki Ubul Qasim Hasan degan qarindishimizniki ikki rasmini ko'rsatgan. Bu qarindishimiz 1980-yillarda tug'ilgan ekan. Ashtaqda bir 30 necha yosh. 2018-yillar 11-oyda qo'lga olinibdi. Ondan keyin bu yil shu 14-dekabr kuni bir jazo lageriga tava bir alayda doktorxonada o'lib ketdi bu qarindishimiz. Shundaqda 30 necha yosh degan gap endi. 30 necha yoshmi uqulamaydi. 80-yilniki qarshilik tug'ilganligi aniq emas. Ashta bu boshqa o'lib ketishdan burungi rasmga qarasanglar bir 70-80 yoshlik bo'vayda ko'rindi endi. Shu lagerga kirishdan burungi rasm bilan o'lib ketishdan burungi rasmini tang WhatsApp'larga tarqatgan Abdulla inimiz. Men shu yerni rahmat aytaman Abdulla inimiz sizga. Shu yerni ilib Twitterga chiqardim. Bunimi hozir mening Twitterimda buni qayta tarqatganlar 200 ga yaqin bordi. Mushtaq narsalar bak cho'ng ta'sir qo'zg'ayotdi. Bu bizniki dunyoni Uyg'urlarning beshiga kelgan shu eg'ir nima fojia irqiy qirg'inchilik ishondirish jihatda mushta narsalar bak muhim. Agar sizlarda bor bo'lib qolsa, lagerga kirishdan burun va lagerga kirgandan keyin rasmlar mushta narsa bo'lib qolsa o'yatib turinglar. Bundan nihoyatda unumli foydalanayman men. Bu jihatga ishlarni qilaylik. Bizning qo'limizga keladigan ish vatandagilar bak cho'ng badal tilayotdi. Biz mana shu ishni qilaymiz. Ashta bu boshqa mushta material bo'lsa o'yatib bersanglar. Hozir qadar meni mush yerda qo'llab kelayotgan, uchun yo'layotgan qarindoshlarning hammasiga rahmat aytaman. Ondan keyin yaqinda meniki qilgan yana bir ishim men inglizcha bir ismni ishlatayotganlar xil uzun bo'lib qoldi. Distributed mass murders degan gap. Bu gapni Xitoylarniki Uyg'urlarga qaratgan kam ko'lamli odam o'ldirish ishiga harakatiga qarata o'tirib qo'ygan ismti bu. Nimishqa desanglar, dunyo burun boshqa joylarda cho'ng qirg'inchilik bo'lib qolsa, uni asalda bilib olgan. Sababi u yerlarda muxbirlar bor. Hamma narsalarni Nahmadandan taqib, masalan, Kosovoniki, Yugoslaviyaning ishidimi shu, Palestinning ishidimi shu, yana hammasi muxbirlar bor. Undan keyin Rohinganing ishlaridimi shu, muxbirlar bor. Bu narsalarni hammasi Nahmadandan taqib qilganlik uchun dunyo tez ishlanadi. Bu ishlarni Xitoylar bilganlik uchun Xitoy birsi isbotlarni yushiryotdi, ikkinchisi isbotlarni yo'q qilyotdi. Bu jihatda men burun sizlarga deb bergandim. Mana lagerga kirgan kishilarniki xotiralari bor, kompyuterdan tortib chiqyapti bular. Chiqib hozir bir yerdan yana bir yerga uchirib olsa, USB degan saqlaydigan samonga qachlab buni qo'lga ko'tarib olib boradigan holatga keldi bular. Andan keyin hech qanday chatlarni kirgizmaydi. Ashta bu boshqa
Uyg'urlardan zodi qancha o'lib ketib bordi, buni xalqaro aniq bilmaydi. Shu sababdan hozirmi tutilganlar 1 milliondan ko'p degan gap hozir mamiyada bor. Lekin mankiyan uchur 1 milliondan ko'p odam o'ldirildi yoki o'lib ketdi. Shu Xitoyniki irqiy qirg'inchilik siyosati tufaylidan 2014-yildan keyin men bir ismni yana qaytadan e'lon qilib, uni aniqlantirib qo'ydim. Tafsil yozib qo'ydim. Buni qandaq nimalarni bildirganligi to'g'riliq, Uyg'urlarniki qandaq shaklda o'ltirayotganligi to'g'riliq buni Twitterga chiqardim. Nimadan bor, Facebookdan bor, inglizcha biladigan qarindoshlar ko'rib olsanglar bo'ladi. Ham sizlar boshqalarga deklaratsiya bu narsa tayyorlagan vaqtinglarda foydalansanglar bo'ladi. Yana boshqaroq bir mazmun endi Uyghur Project Fondiniki Uyg'urlar degan tor jurnalniki 27-soni e'lon qilindi. Bundan obdan foydalaninglar va tashkil qilinglar. Ondan keyin yaqinda Uyghur Project Fondi yana 2 turga yordam qildi. Uning birisi Turkiyadagi Uyg'ur akademiyasi Xitoyniki bir maqolasini tarjima qilib ekan. G'arbiy rayon nazariyasi Shibulun degan maqola. Bu maqolani Xitoyniki mamlakatlik davlat mudofaa universitetiniki bir ma'lum tadqiqotchisi rektori debdi, turkcha o'qimadim, uyg'urcha qoldim. General ekan bu. Liu Yangzhou degan odam yozgan ekan. Bu biroz ko'nroq maqola 10 yildak bo'lgan. Lekin bu maqolada Xitoyniki Sharq Turkistonda bir yo'l bir balvoq munosabat bilan qilayotgan nurg'un ishlarni fosh qilgan bir maqola ekan bu. Shunga Uyg'ur akademiyasi bu maqolani turkcha, inglizcha, ruscha, qozoqcha, qirg'izcha, turkmancha, tojikcha, fransuzcha, o'zbekcha va uyg'urcha tillarga tarjima qilib bir kitob chiqib ekan. Bu kitobdan 100 dona, 1000 dona biz taqdirlashga Uyghur Project Fondidan yordam qildik. Yana bir ish Germaniyadagi Anvarjon akamizningki yetakchiligidagi İlham To'xta instituti bilan Turkiyadagi Uyg'ur akademiyasi birlikda Turkiyadagi oliy maktab professorlarini harakatga keltirib, İlham To'xtani 2022-yillik Nobel tinchlik mukofotiga nomzod qilib ko'rsatish bir ish to'g'riliq hozir bular harakat qilib etgan. Shu harakatniki bir qism tashviqotniki chiqimlarini biz ko'tarib berdik. Bu vaqtda men Facebook'imga uchur xabar chiqarib qo'ydim. Uyg'ur axborot markazimga xabar qilish mumkin. Endi yana bir muhim mazmun, men 18-debdiman. 18-mazmun ekan bugungi. Men oldingi videoda Uyg'urlarniki zodi hozirgi fojiasi qaysi darajada degan bir narsani sizlarga tushuntirgan. Buni albatta men tilga olgan inglizcha suhbatlardami deb kelyapman buni. U nima desanglar, hozir turma va lagerda yetayotgan Uyg'urlar eng ko'p bo'lsa yana 5 yildan 10 yilgacha yashay olishi mumkin. Bu xalqimizniki, turma va lagerdagi xalqimizniki bu fojialik ahvoli zodi qaysi darajalik biz aniq bilmaymiz. Bu jihatdagi ishlardan hozir qadar lagerning ishini ko'rib chet elga chiqib olgan qarindoshlarimizdan 12 nafar qarindoshimiz o'zining beshiga kelgan ishlarni deb berdi. Buning ichida singlimiz Qalbinur Sidiq degan bir ahvol bor. O'zi o'qituvchi qilayotgan vaqtida bir 40'lik imomlarni tutib o'zi o'qituvchi qilayotgan lagerga kirganligi, ular yangi kirgan chog'da shunchalik sog'lom, ruhliq, yuzlari qip-qizil, nayti kulimsirab turadigan, ashundaq bir dodil tetik odamlar ekanligi. Ammo 2-3 oydan keyin bularniki ichidagi xil ko'p odamlar o'rnidan tura olmaydigan, mongsa o'mlab mongadigan, agar o'ltirib mongman desa bir odam yulimisi mongolmaydigan holatga kelib qolganligini deb berdi. Ko'p yerda dedi. Har qatim bu gapni degan chog'da bu singlimizning ko'zidan yoshlar degan taram oqidi. Singlimizning ko'zimi ajoyib o'zgarib ketibdi. Yangi chiqqan qaragan chog'da to'liq yig'lab. Endi depagan bir ahvol ashundaq. Ashta bu boshqa endi ashundaq ahvolda yashagan chog'da bu odamlarimiz yana qancha umr ko'ra oladi, bu narsa bo'lmaydi. Men o'zimning farzimcha 5 yildan 10 yilgacha yashay olish mumkin deb faraz qilyapman.
Anandan keyin albatta men degan 14 mingdan ko'p majburiy emgak zavodlarda necha million odamlarimiz bor. Bu odamlarimiz er ayol olib etilgan bir-birisidan uyga aran haftada bir qatim bora oladi. Ballarını haftada bir qatim ko'ra oladi. Arxutuluk munosabat yo'q, turmush yo'q. Mesela yaşavatdı, andakin bularni kuniga 12 soatini ishlatadi ekan. Meniki egalga ushurlarim. Endi mushtaq yashasa bu kishilar yana bir 20-30 yil yashaganlarni yashamamlik qolmaydi. Üzerinden parzi yaşınçılık. Endi türme, lager, mecbur emgak zavodlarga kirmagan Uyg'urlarniki ömrü qanchalik bo'ladi bundan keyin. Hozir ularmi nurg'unlari bunda yaşagandan ölüp ketsem bo'pti ekan deb o'limni istab turib yashayotganlarmi bak ko'p. Hatta bu boshqa bular 60 yil, 60 yaş, 70 yaş yaşayanlar yo'q, buni bilmaymiz. Yine 30-40 yıldan hatta bu boshqa yine 30-40 yildan keyin vatandagi Uyg'urlarning ahvoli zoti qaysi darajaga tushib qoladi, buni aniq bilmaymiz biz. Ishqilib ahvol bak fojialik ahvol. Buni men o'tgan qatimliq videoda degan. Bir qancha kun oldida bir kitobning xabari chiqdi. Bu xabar men agaplardan bo'lgandan keyin chiqdi. Amerikalik bir mashhur geolog, yozuvchi, oliy maktabniki sobiq mudiri va oliy maktab muzikxoniki mudir ekan. Bu odam ismi James Lawrence Powell degan bir odam yozgan bir kitobning xabari chiqdi yaqinda. Kitobniki ismi 2084 yillik doklad. Diqqat qilinglar, 2084 yillik doklad. Hozir 2084 yilda bo'lmadi. Hatta bu boshqa bu kelgusi haqida o'tirib qo'yilgan bir farazandi. Mushta maxsus farazdan o'tirib qo'yilgan odamlar bor. Endi bu odam xili danqu odam ekan, albatta men degandek. Bu odamniki yozgan kitobida Uyg'urlar to'g'ri degan bir mazmun bor. Uniki inglizcasi bunday deydi. İngilizce ben aynen okuyarak İngilizce bildiğinlerine. The actions of a small group of rebels were used as an excuse for a pogrom against the Uyghurs. The government rounded them up by the tens of thousands, men, women, and children, and sent them and sent them to death camps. Bir yerde death camps deptu. Biz ceza lageri demiz, madem ölüm lageri deptu. Death camps where they starved or were executed. By 2040, there was barely an Uyghur, bir Uyghurdaydı. By 2040, there was barely an Uyghur left alive in China. Meyada pogrom degan gapni men bilmayman, izlab baktım. Pogrom degan gapniki ma'nosi an organized massacre of a particular ethnic group deydi. Bir alayda etnik gruppa kişilerinin tashkillik holda keng ko'lamda qirg'in qilinishi deydi. Uyg'urlarni ashta qilib yetadi deydi. Buni bizniki do'stimiz Mehmet Emin tarjim qilib WhatsApp'larda taqib qo'ydi. Men gapni Facebook'um chiqarib qo'ydim. Uniki Uyg'urcha ma'nosi Uyg'urlarning kichik doiradagi qarshilik harakatlari Xitoyning Uyg'urlarga keng ko'lamli qirg'inchilik yurgizishiga bahona bo'ladi. Xitoy hukumati Uyg'ur erlarni, ayollarni va bolalarni turkumlab o'lim lagerlariga sulaydi. Ularning bir qismi o'ldiriladi, qolgani ochliqdan o'ladi. 2040-yilga borganda Xitoyda asosan Uyg'ur qolmaydi. Bu kitobda o'tirib qo'yilgan narsa. 2040-yil deganga 18 yil bor. Men abiyatimning bir qism ahvollarni o'tirib qo'yib berdim. Hozir endi biz o'zimizdan bir qism keskin savollarni so'rab baxsak bo'ladi. Madamning degani bir faraz. Uni chuqur shunday bo'ldi demaymiz. Men buni faraz deb o'tirib qo'yib qo'yapman sizlarga. Endi shunday bo'lsa-mu, biz o'zimizdan bir qism keskin savollarni so'rasak bo'ladi. Meniki so'rayotganim 2014-yildan keyin turma yoki lagerga kirib ketib 5 yildak yetib tirik chiqqan Uyg'urni bilamsizlar. 2014-yildan keyin turma yoki lagerda 5 yil yetib tirik chiqqan Uyg'urlarni bilamsizlar. Mana shunaqa odamlar bormi? Sizlar bildigan bo'lsa menga uning bir xabarini yetkazib qo'ygan bo'lsanglar. Men hozir qadar ularni bilmayman, birasini bilmayman.
ikkinchisi hozir qancha uyg'ur turma lager va majburiy emgakda emas. Men 9 million odamni hozir turma lager va majburiy emgak zavodlarda onun ichidan 1 million odam o'lib ketdi deyapman. Zodi qanchalik odam buning sirtida hozir. Men Amerikaning e'lon qilgan soni bo'yicha uyg'ur nüfusini 20 million deb deyapman inglizcha. O'sha deb bulardan 9 millionni mushtaq yo'q qilindi. Hozir sirtkisi 11 milliondek uyg'ur bor bo'lishi mumkin. Shunga Xitoy uyg'urlar nüfusini 11 million deb kelyapti. Buning ichida bir Xitoyning bir cho'ng boshlig'iniki degan gapi bor 2018-yili. Hamma qo'shganda uyg'urlarning nüfusi Şinjan'daki uyg'urlarning nüfusi 6 Şinjan'da 6 yoki 7 million uyg'ur bor degan bir gap bor. Victor Go degan Xitoyniki. Bunu men abatni degan tizimga kirgizib qo'ydim. Aştaqda zodi qancha uyg'ur hozir Sharq Turkistonda hayot. Türme, lager ve zavodlarning sirtida hayot. Bu to'g'riliq biz o'ynab olsak bo'ladi. Endi u yerga borgan kishilarniki deb kelayotgan gapi internet echinishlik, uyg'ur yo'q, ko'ch-ko'chalar quruq deya falan ko'p anglayapmiz. Zodi qancha uyg'ur qoldi sirtda. Buni bir mo'ljallab baksak bo'ladi. Şuna bu ishlar to'g'riliq har bir uyg'ur chet eldagi har bir uyg'ur vatandagi xalqniki nijot yulduzi. Siz o'zingizniki nijot yulduzlik rolini, majburiyatini qanchalik joriy qildiryapsiz? Bu to'g'riliq qattiq o'ylanmasak bo'lmaydi. Men buni izchil ta'kidlab kelyapman. Yeni ta'kidlamasam bo'lmaydi. Hozirmi chet eldagi uyg'urlar ichida ajoyib ishlar yuz beryapti. Uyg'urlarniki yuqorqidagi ahvoli bilan munosabatsiz. Nurg'un qarindoshlar qaymaqib qilyapti. Menga bu nurg'unlar uchur qildi, to'xtamay uchur qilyapti. Hozir bo'layotgan ishlar to'g'riliq. Meniki sizlarga deydiganim bu chet elda o'zini milliy da'vochi, milliy faoliyatchi deb atib olgan kishilarga baho bergan vaqtinglarda mandaq 4 nuqtaga diqqat qilinglar. Uning birisi u kishiningki fazilati. Buni inglizcha integrity deydi. Aslida universal saposidek bir narsa bu. Fazilati deb qisqartib olsak bo'ladi ekan. Abdulli Ayub inimiz bu ishni tavsiya qildi. Fazilati, birinchisi fazilati. Ikkinchisi aqli. Üçüncüsü energiyasi. Men o'tgan hafta Warren Buffett'niki odamni xizmatga olgan chog'da mush 3 narsaga diqqat qilinglar. Agar fazilati yo'q odamni ishga olsanglar, uniki aqli bilan energiyasi sizlarni o'ltiradi degan gapini deb bergan. Shu 3 omili bak muhim. To'rtinchisi men deydiganim u odamniki hozirgacha bo'lgan tarjimoli. Hozircha qanday yashab ketdi ekan? Millat uchun nima ishlarni qilib ketdi ekan? Nima ishlarni qilib yetibdi hozir? Qalabdi. Mush narsaga diqqat qilinglar. Mush 4 o'lcham bo'yicha qarasanglar, odam sirtda hozir chet elda mushtaq har qism ishlarni qilib yurayotgan kishilar haqida to'g'ri tushuncha ega bo'la olasizlar. Ondan keyin yo'lni tuta olasizlar. Sizlarga shunga magapni deb qo'ygim keldi. Bana bugun bir nayta muhim adamdan bir uchur geldi Twitter'da. Bu adam aynı vaqtda Amerikadagi Çay Partiyasini qurgan adamlarniki birisi. Bu adamniki xiti meni nayta ta'sirlantirdi. Çay Partiyasi qurgan adam xitida debdi. I am totally at your disposal for any assistance I can provide. Sana yordam lazım bo'lsa, mendan qandaq foydalansang bo'ladi deydi. Men bundaq gaplarni uyg'urlardan ancha ko'p olmayman. Bu odam shu debdi, bak suyundim. I will try to rely on Americans like me for media on this deydi. Men Uyg'ur masalasini g'arbniki mediasiga chiqishda Amerikaliklarga xizmat ishlayman deydi. Anlekin bu adamniki degan yana bir muhim gapi bor. Bu adam deydi, biz hozir diqqatimizni Uyg'urlarni hozirgi irqiy qirg'inchilikdan ozod qilishga qaratishimiz kerak deydi. Xitoy hokimiyatini, Xi Jinpingni jazolash bu ishlarni sal keyin qoldirishimiz kerak. Bu yerda adam muhim. Ülkütüp qalğan Uyg'urlarni o'ltirilishini to'xtatish kerak deydi. Birinchi yo'l.
Uyg'urlarni ozod qilish kerak. Lager, turma, majburiy emgaklarni ozod qilish kerak. Hozirgi irqiy qirg'inchilikni to'xtatish kerak. Bu birinchi narsa. Birinchi ish biz qilishga tegishlik. Xitoyni jazolash ishini bo'lsa, keyinroq qo'yib qo'yishlar bo'ladi deydi. Ma gap intayin muhim. Bunun bilan qandaq deyish desak bo'ladi men bilmayman. Chet eldagi Uyg'urlarniki hammamiz Sharqiy Turkistondagi mustaqil bo'lishini istaymiz. Bu bizniki g'oyamiz. Uyg'ur masalasini eng oxirida hal qiladigan narsamiz shu. Lekin Uyg'urlar hozirgidek o'lib tugab ketaversa, albatta men degandek yana 30-40 yildan keyin agar vatanda Uyg'urlarni tayini qolmasa, belki kishimi faraz qilibdi. 2040-yilga borgan chog'da Sharqiy Turkistonda asosan bir Uyg'ur qolmaydi degandek. Endi hammasi o'lib tugatishi natayin saqollarini asılmasa qilib o'tishi mumkin. Bu planni Xitoy 2011-yili, 2012-yili bizning vatanda oliy maktab o'qituvchilariga aniq debdi ekan. 2025-yilga borgan vaqtida Xitoyda, Jungoda faqat bir millat qoladi, u bo'lsa Junxo millati deb. Buni oshkora oliy maktabdagi o'qituvchilarga ishlangan yig'inda debdi ekan 2025-yili. Hozir 2022-yilda bo'lib qoldi. 2040-yilda bo'lgancha nima bo'ladi? Agar 2040-yillar yoki undan keyingi vaqtlarda biz mustaqil bo'lsak, lekin vatanda xalq qolmasa, bu mustaqillikning nima qiymati qoladi? Shunga Uyg'urlar mushtaq o'ylash kerak ishni. Yaqinda men bir necha ahvolga duch keldim. Uning birisi men Twitterga bir İngilizce ders to'g'riliq bir uqtirishni chiqarib qo'ydim. Bir qarindishimiz İngilizce cho'nglarga 35 yoshdan cho'nglarga inglizcha dars o'taman deb e'lon chiqarib ekan. Aslida 20 odam olman deb. Hozir xizmat qilganlar 60 dan oshib ketibdi. Qolganlarni endi qabul qilolmay ekan u qarindishimiz o'zining imkoniyati yo'q ekan. Bu dünya Uyghur qultini Uyghur vakillik qilmaydi deganlar o'ylashib qo'yinglar. Mushtaq Uyg'urlarga ehtiyojini chiqsanglar, Uyg'urlarga vakillik qilgan bo'lsanglar, Uyg'urlarga ehtiyoj bor ekan. Andan keyin biz Uyghur Project Fondidan yaqinda Turkiyadagi bolalarni yesil boshlang'ich o'rta maktablarda o'qitishda iqtisodiy jihatdan to'salg'iga duch kelib bolalarni o'qitamayotgan oilalarga yordam qilamiz deb bir ish qilib boqqan. 12 ayda 11 oilaga yordam qildik $100 dan. Ikkilar ayda yine undan keyin yine ikki qarindishimiz birisi $100, yana birisi $150 birdigan bo'ldi har ayda. Ikkilar aydan boshlab bu son 13 ga chiqdi. Hozir iltimos qilib saqlaganlarning soni 15 dan oshdi, bularga yordam yo'q. Uyg'urlarga vakillik qilganlar mushtag'im vakillik qilsanglar. Men aslida shu menga xat yozgan bir singlimizniki xatiga bek ta'sirlanib ketib, ichim sirilib ketib, yordam qilib qo'yaylik deb bu ishni o'tirib chiqargan. Undan keyin hozirdak bir holatga keldi. Bir qism oilalar to'xtamay iltimos qilyotdi. Endi iltimos qilmasanglar, meniki umidim sababini nima desanglar, yana 15 dak oila bor saqlayotgan. Unga yordam berganlar yo'q. Ashta bu boshqa ishni qilolmaymiz biz qolganlarga. Ondan keyin mening ishim bek ko'payib ketdi. Men aslida vaqtimni boshqa ishlarga ishlasam bo'ldi. Albatta yuqorida ko'rdinglar. Meni naydi cho'ng odamlar g'aribdiki izlayotdi. Ashtalar birlashib bir qism qilalayotgan ishlar bor. Turkiyada qiyinchilik qilib qolgan oilaga yordam qiladigan nurg'un o'rinlar bor. Ular qiladigan pullarmi bor. Bo'lsa maoshlarni sizlar qilib ketgan bo'lsanglar. Sizlar o'zinglar Turkiyada yashaydigan İngilizceni toz bilmaydigan ahvolda bo'lganligi uchun biz qilayotgan bir qism ishlarni sizlar qila olmaysizlar. Ammo bu bolalarni o'qitishda iqtisodiy to'salg'i yo'liqib qolgan oilalarga yordam qilishni sizlar qila olasizlar. Bo'lsa maoshdan o'tisini sizlar chiqib ketgan bo'lsanglar. Bo'lmasa meniki shaxsan vaqtim bek chiqib ketyotdi. Yordam qildiganlar bilan yordam oldiganlarning hammasi asosan men bilan aloqalashayotgan bo'lganligi uchun men buni hozir intayin muntazam bir sistemlashtiryaptim. İltimos qilgan oilalarni tanlab bekitadigan 4 odamimiz bor. Ikkisi Uyghur Project Fondida, ikkisi uning sirtida işte.
shular baholab tanlab beryotidi, uni qilyotidi, lekin aloqalashqichi yana men pul mening bankamga keladi masalanga. Bu boshqa bu jihatga ishonib sizlar aytgan bo'lsanglar, qolgan dunyo Uyg'ur Uyg'urlarga vakillik qilmaydi, biz vakillik qildik deb ketayotganlarmi? Mush ishlar Uyg'urlarga vakillik qildigan ishlar, andan keyin Morokkoga sunib qolgan İdris Hasan inimizning ishi. Bu ishmi bu? Mush inimizga yordam qildigan ishlar. Mush Uyg'urlarga vakillik qilib qolgan qarindoshlar vakillik qilsanglar, mush ishlarni qaqash tursanglar. Bu ishlarni odam qilmas bo'lmaydi, chet eldagi Uyg'urlar qilmas bo'lmaydi. Bir qism o'g'rilar yetishmay ketyotidi. Men yetishmay ketyapman. Qildigan ishlar bek ko'p. Abaki bu Çay Partiyasini qurgan Amerikalikniki gapini angladinglar. Nayti cho'ng ishlarni qilyapti, boshqa ishlarni qilishimiz kerak. Shunga meniki taklifim bu dunyo Uyg'ur qurultayini va boshqalarni jazolash ishini sal keyin qo'yib qo'ysak. Hozir bular muhim emas. Hozirgi muhim ish vatandagilarniki o'lib ketayotganligini to'xtatish mabek muhim. Buni men qancha taklifsammi yine boşluqlaqi yetishmaydi. Shunga o'zimizni o'zaro bir-birimizni jazolaydigan ishlarni, o'zaro bir-birimizni xalqaro so'rinda sharmandalashtiradigan, sat ko'rsatadigan ishlarni to'xtatib, vatanliklarni qutqizadigan yo'lga kirgan bo'lsak, agar qo'nglardan kelsa. Hamma qarindoshlar, mening umidim shu. Ahırda menimki deydigan yana bir narsam, yaqinda bir yangi bir tür bir taklif o'tirib chiqdi. Hozir chet eldagi Uyg'urlarga o'zining farzandlariga Uyg'urcha naqshi muzika o'rgatadigan, muzika asbobini o'rgatadigan oilalarga Uyg'urcha naqshi muzika notalari bek lozim bo'lib qolibdi. Menimcha bir qism qarindoshlar mana shu kitoblarni ochib olgan vatanda bo'lmishda kitoblar chiqqan. Aşta bolsa, aşta kitaplar bor qarindoshlar bilan aloqalashsanglar, shu biz bor kitoblarning hammasini to'plab, maqsad adam o'rlashtirib, uni ratlab bir nashr qilgan bo'lsak, Uyg'urcha naqshi muzikalarniki not kitobi, aşta qolgan chog'da bir qism oilalar o'ziniki farzandlariga Uyg'urcha naqshi muzikani soz chalg'oz asablarda chaladigan narsani o'rgatishiga zo'r foydasi bor. Bu chet elda o'zimizni saqlab qolishniki bir turi endi, shu ma'ashli qilgan bo'lsak. Şuna bunu da qo'yg'im keldi. En oxirida deydigan bir narsam, endi albatta men degandek, qiyinchilikdagi oilalarga yordam qiladigan iltimoslarni biz qabul qilolmaymiz. Buniki men qabul qilmayman, menga o'rgatmanglar endi. İmkoniyat yo'q uningga, vaqt jihatdan va iqtisodiy jihatdan. Yana bir yesli ijoddan bir sonimiz men bilan aloqalashgan. Men sizlarga uning xatini o'qib beray. Yesli ijoddan sonimiz buningga har oyda emas, bir qatimda yordam qilib qo'yay, bir qatimda bir $50 $100 yordam qilib qo'yay degan qarindoshlar bo'lsa, men bilan aloqalashsanglar, o'rgatmasanglar pulni, men bu sonimizni qo'lga yetkazaman. Sonimizning xati bunda deydi. Assalomu alaykum ustoz. Yesli ma'rif bilan shug'ullanish jarayonida aqliy iqtidori alohida yuqori, ammo iqtisodiy sabab tufaylidan yesli tarbiyasi ko'rmayla maktabga kirishga majbur bo'ladigan Uyg'ur bolalarni ko'p uchratdim. Bu xildagi bolalar maktabga kirgandan keyin til, yerlik bolalar bilan aloqa qurish va boshqa jihatlardan yasli ma'rifi ko'rgan bolalarga nisbatan o'ziga bo'lgan ishonchi tuvan bo'ldi ekan. Bu bolalarning keyingi o'qish hayotiga zo'r darajada salbiy ta'sirlarni paydo qiladi. Biz bir qism bolalarni o'qish haqqini kechirim qilish yoki ma'lum nisbatini kechirim qilishni davomlashtirayotgan yana ba'zi qiyinchiliklarga yo'liqdik. Davomlashtirayotgan, ammo yana ba'zi qiyinchiliklarga yo'liqdik. Shunga 4-5 kichcha bo'lgan o'quvchining o'qish haqqiga yordam bo'lsaqmi, qilish imkoni bormidi deydi. 4-5 o'quvchilarniki o'qish chiqimga yordam qilgan imkoniyati bormidi. Rahmat sizni avor qildim deydi. Shu albatta men degandek, menga yesliga bir qatim yordam qilib qo'yadigan qarindoshlar bo'lsa, men bilan aloqalashib pulni menga o'tib beringlar, men yetkazib beraman.
Bo'ladi, bugungi videoni mishada to'xtaman, bak uzilib ketdi mening farazimcha. 2 haftada bir qisam shu xabarga qilib ketadi ekan, tushirib qo'yishga ko'nglim tatmadi. Shunga afu qilinglar. Kelar qatimliq 2 haftadan keyin yangi yil arpisi bo'ldi ekan, 13 kun, ya'ni 31 kuni Xudoyim bir uçaqda yine kuruşumuz. Kelar qatim kuruşucu aman bulunlar. Xayr xoş, Allah'a emanet. Albatta men degandek, YouTube 2 parça videoni birlashtirib chiqarib qo'ymayman.